assalomu alaykum dunyo us kanaliga xush kelibsizlar bugun man kanalim orqali tovuqli kefsini tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman judayam mazali va oson usulda tayyorlayman man, man tovuqni oyoqchalaridan va ko'krak qismidan foydalandim yumshoq joyidan qanotchalaridan ham juda mazali chiqadi idishimizga uch ml sut quydim oddiy bir bir yarim stakan suv quydim ya'ni tovuqni bo'ktirganimizda polniy yopilishi uchun mana endi oldindan tayyorlab olgan ziravonlarimi soldim qizartiradigan chesnokni quritib maydalangani va kashnishtoni zira sepdim zirani ham tuyilgan edi menda. tabga ko'ra tuz mana muruch soldim endi buni yaxshilab aralashtirib bir chekka olib qo'yib tovug'imizni suvli massamizga solishdan oldin pichoqda yaxshilab chuqurcha hosil qilib pichoqda sanchib sanchib olasizlar ya'ni ichlariga maza kirish uchun man tovuqni ko'krak qismini yumshoq qismini ham o'rtacha kattalikda to'g'rab suvimizga bo'ktirdim mana endi ustini yopib ikki yarim soatga xolodilnikka qo'yib qo'ydim mana холодильникdan olib uni soldim bir yarim stakan ikki dona tuxumni chaqib yaxshilab aralashtirib olasizlar unimizga ham ozgina ziravonlar sepamiz videoda ko'rinmay qolibdi chesnokni quritib maydalanganidan soldim man tabga ko'ra tuz murch zirani tuyilganini sepib yaxshilab aralashtirdim unli massani endi tovuqni oyoqchalarini birinchi tuxumga solib tuxumli massaga yaxshilab arqavoldini botirib olasizlar endi unli ya'ni unimizda ziravonlar bor unimizga botirib orqaoldini yana tuxumli massaga soldim mana mana shu holatda man ikki marta takrorladim mana unisitoni ham xuddi shunaqa qilib endi qozonimizni qizdirib qo'yib yarim litr yog' quydim o'simlik yog'i mana tovuqlarimizni ham mana shunday holatda takrorlab tayyor qilib oldim hammasini endi qizigan yog'imizga gazlan o'rta olovda bo'lishi kerak o'rta olovdan ozgina baland bo'lsa ham yaxshi nimagaki yaxshilab qizarib pishadi mana tovuqlarimizni solib orqa oldini yaxshilab qizartirib qovurib olamiz ichlari ham pishishi kerak olovda ancha qovurilib tursa ichlari ham pishadi mana qizarib kisir kisir judayam mazali bo'ladi endi salfetkali tovoqqa solib qo'ydim yog'i bo'lsa shimib turadi Qolganlarni ham xuddi mana shunaqa qilib qovurib olasizlar mana kifsimiz ham tayyor bo'ldi bu yumshoq qism. bu oyoqchalari Ko'rganlaringizda juda ham mazali bo'ladi mana ichini ham ochib ko'rsataman xuddi shu retsept orqali tayyorlab ko'ringlar e'tiboringlar uchun katta rahmat